Bu yolg'onchi dunyoga sizu biz bor yo'g'i 5 kunlik mehmonmiz. Ana shu yolg'onchi dunyoda insonni ikki donagina chin do'sti bo'lar ekan. Bittasi Olloh bo'lsa, ikkinchisi sizu bizni yorug' dunyoga keltirgan zotlar, onaizorlarimiz. Alloh sizu bizni ruhimizga parvona bo'ladi. Onalarimizchi? Onalarimiz hali tug'ilmasimizdan to o'zlari qabrga ketgunlaricha boshimizda parvonalar. Ilohim, o'tganlarini Alloh o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Borlarini umrlarini ziyoda qilsin. Yaxshi kunlarda, to'ylarda qo'llarini duoga ochib turganliklarini ko'rish sizu bizga ko'p yillarga nasib etsin. Oqibat degan bir gap bor dunyoda. Lekin oqibat bilan oqibatni ham farqi bo'lar ekan. Ona farzandiga beminnat oqibat qilar ekan. Farzandim mendan keyin qolsin, uni bo'lsin deb oqibat qilar ekan. Lekin farzandni oqibati omonat oqibat bo'lar ekan, minnatli oqibat bo'lar ekan. Bugun bor, ertaga ko'raman.